Eldor Shomurodov Latsio'ga qarshi, Neymar oltin sambani qo'lga kiritdi. A seriyada Juventus gegemonligiga chek qo'yildi. Roma Sarri bilan kelishuvga erishdi. Assalomu alaykum. Yuqoridagi yangiliklar tarkibi bo'yicha qisqa daqiqalarda siz bilan birga futbol olami. A seriya Genovaning Latsio'ga qarshi kengaytirilgan tarkibi ma'lum bo'ldi. Italiya chempionatining 34-chi tur doirasida Genova safarda Latsio'ga qarshi maydonga tushadi. Genovaliklar bosh murabbiyi Davide Ballardini bugun bo'ladigan bahs uchun qaydnomaga 23 nafar futbolchini kiritdi. O'zbekistonlik hujumchi Eldor Shomurodov kengaytirilgan tarkibdan o'rin oldi. Eslatib o'tamiz. Latsio Genova uchrashuvi 2 may kuni Toshkent vaqti bilan 15:30 da boshlanadi. Neymar oltin sambani qo'lga kiritdi. Neymar oltin samba sovrinini 4 karra sohibiga aylandi. Bu borada u hamyurti Thiago Silva'ni ortda qoldirdi. Oltin samba mukofoti SambaFoot sayti tomonidan 2008 yildan beri Yevropada faoliyat olib borayotgan eng yaxshi braziliyalik futbolchiga berib kelinadi. Bos sovrin sohibi VIP resetlar, internet muxlislari va SambaFoot assotsiatsiyasi a'zolari o'rtasidagi ovoz berish jarayonidan so'ng aniqlanadi. Bir ekspertni yetkazish yonga tegdimi? FUT65 promokodi orqali qayta ro'yxatda o'ting. $100 bonusini qo'lga kiritib ishni qayta boshlang. Omad kishilarga kulib boqadi. A seriyada Juventusning gegemonligiga chek qo'yildi. Ushbu g'alabadan keyin milanliklar jamg'argan ochko 82-ga yetdi va amaldagi chempion Juve chempionatning qolgan barcha uchrashuvida g'alaba bilan yakunlagan taqdirda ham Conte jamoasiga yeta olmaydi. Turinliklar Interdan bir kam o'yin o'tkazgan holda 66 ochko bilan 5-chi pog'onada borishmoqda. Juventus 2011-2012 yilgi mavsumdan buyon ketma-ket Italiyada tengsiz jamoaga aylanib kelayotgandi. Agar bugun Atalanta Sassuoloni mag'lub eta olmasa, Inter muddatidan oldin Italiya chempionligiga erishadi. Roma Sarri bilan kelishuvga erishdi. Mauricio Sarri Romaning navbatdagi murabbiyi bo'lish kutilmoqda. ESPN xabariga ko'ra, Rim klubi 62 yoshli italiyalik bilan 2 yillik shartnoma bo'yicha og'zaki kelishuvga erishgan. Sarri jamoaning bir nechta faxriy o'yinchilari bilan ziddiyatga borgan. Paolo Fonseca'ning o'rnini egallaydi. Roma chempionat tugashiga 4 tur qolganda, A seriya turnir jadvalida 7-chi o'rinni band etib turibdi. Siz eng yaxshilarga loyiqsiz. Joningiz sog' bo'lsin. Futbol olami. Siz kutgan yangiliklar bilan yana qaytadi.